tovar bor edi dehqonchilik ya'ni uyda shuni bir kishi so'radi uch oydan keyin bersangiz menga uch oydan keyin to'qqiz ming so'mku hozir narxi uch oydan keyin o'n ming so'm qilib beraman bu oshmasa ham o'n ming qilib beraman oshib ketsa oshgan narxida beraman dedida shu topshirgan edim uch oy o'tdi hozir shu pulni o'n ming so'm ko'tarilmadi shu holatida qoldida o'n ming so'mdan olsam halol bo'ladimi buni nasiya savdo deyiladi pulni keyin beradigan savdoni nasiya savdo deyiladi bunda bunda ikkilanish bo'lmasligi bu kerak nech pul belgilansa ham ikkalasi bitta narxga kelishib olish kerak o'sha paytda ochsa undoq qilaman kamaysa bundoq qilaman undoq bo'lsa bundoq qilaman deyish bo'lmaydi savdo keskinlikni talab qiladi aytadiki mana mana shu mol mana shu molni nechi pulga sotasiz pulini faqat men uch oydan keyin beraman deydi o'shanga qarab siz narxni belgilaysiz u ko'payadimi kamayadimi ana shuni olishingiz kerak bo'ladi lekin hozirgi ki, sizlarning kelishuvlaring to'g'ri bo'lmaydi u savdoni buzib qaytadan kelishib olasizlar